Aholi bandligini ta'minlash va ularni tadbirkorlikka keyin jalb etish ijtimoiy-iqtisodiy islohotlarimizning asosiy yo'nalishlaridan biridir. Muxbirimiz Samarqand viloyatining Kattaqo'rg'on shahrida yo'lga qo'yilayotgan tashabbuslarning natijalariga aniq misollar yordamida to'xtaladi. Kattaqo'rg'on shahrida 2023-yilda aholini doimiy, vaqtinchalik va mavsumiy ishlarda band qilish rejasi 5953 ta etib belgilangan edi. Yilning yakuniy natijalariga ko'ra shaharda 10657 ta ish o'rni yaratilib, shundan doimiy ish bilan band etish rejasi 4086 tani tashkil etadi. Kattaqo'rg'on shahridagi Ishga marhamat Mona markazida 3 oydan 6 oygacha bo'lgan muddatda 16 turdagi kasb hunar turlari va tadbirkorlik ko'nikmalari bilan o'qitilmoqda. Bu yerda bir vaqtning o'zida 500 nafar fuqarolarni kasb hunarga o'rgatish imkoniyati mavjud bo'lib, yiliga 2000 nafar tinglovchilar o'qitiladi. Mazkur zamonaviy kasb hunarlarga o'qitish markazida Kattaqo'rg'on shahri, Paxtachi, Narpay, Kattaqo'rg'on, Nurobod tumanlarining ishsiz fuqarolari kasb hunarga o'qitilmoqda. Damariq mahallasida yashayman. Tikuvchilik sirlarini o'rganish uchun keldim. 2 oydan beri tikuvchilik sirlarini ustozimdan o'rganib kelmoqdaman. Oilaviy tikuvchilik sexini ochmoqchi biz. Kelajakda mahallamizdagi ishsiz xotin-qizlarga ishchi o'rin yaratmoqchi biz. Ingichka qo'rg'onchasi Kattaqo'rg'on shahrining eng olis hududlaridan biri bo'lib, 5 mahallani o'z ichiga oladi. Qo'rg'onchadagi Abdulla Qahhor mahallasi esa band bo'lmagan fuqarolari eng ko'p bo'lgan qizil hudud sirasiga kiradi. Shu sababli tadbirkor Ma'mur Ochilov davlatimiz tomonidan yaratilgan imkoniyatlardan unumli foydalanib, 223 million so'm miqdorida ajratilgan subsidiya mablag'i hisobidan Xitoy Xalq Respublikasidan zamonaviy tikuv mashinalari olib kelib, kasanachilik asosida tikuvchilik korxonasi faoliyatini yo'lga qo'ydi. Quvonarlisi, bu yerda ijtimoiy daftarlarda turgan 35 nafar opa-singillarimiz doimiy ish o'rniga ega bo'lib, bandligi ta'minlandi. 2023 yil oktyabr oyida ish boshlaganmiz. O'zimiz o'rgatdik, o'qitdik ishchilarni. Hozirgi kunga bizani bu mahsulotimiz eksport bo'lyapti. Yangi ish o'rinlar yaratamiz, yana korxonamizni faoliyatini yana kattartiramiz. Kattaqo'rg'on shahrida oilaviy tadbirkorlikni rivojlantirish orqali aholi bandligini ta'minlash borasida ham tizimli ishlar yo'lga qo'yilgan. O'tgan 2023 yilda mazkur yo'nalishda 2014 ta loyihaga qariyb 40 milliard so'm miqdorida imtiyozli bank kreditlari ajratilishi bilan shahardagi 36 ta mahallalarda oilaviy tadbirkorlik rivojlantirilib, ishsiz aholining bandligini ta'minlashga erishildi. Imtiyozli kredit oldim. Shu kreditni olib, shu sexni katta qilib kengaytirdim. Oqoltin mahallasidagi barcha xotin-qizlarni taklif qilganman. Hozir 10-15 ta qiz ishlaydi. 2023 yil davomida Kattaqo'rg'on shahrida Ishga marhamat Mona markazi, Ingichka qo'rg'onchasida tashkil etilgan o'quv maskanlari orqali 529 nafar fuqarolar 16 ta yo'nalishda kasbga o'qitishga yo'naltirildi. Ularga tegishli sertifikatlar berildi. Tadbirkorlikka ko'maklashish markazi qoshida tashkil etilgan qisqa muddatli tadbirkorlikka o'qitish kurslarida esa 654 ta ishsiz fuqarolar tadbirkorlikka o'qitilib, o'z bizneslarini boshlashga muvaffaq bo'lishdi.